Ajdaxon, bilasizmi, nega men sizni mana bu restoranga taklif etdim? Nimaga aka? Chunki bu restoranda meni eng yaxshi ko'rgan, eng katta oshpaz shogirdim ishlaydi. Uni qo'lidagi taomlarni iste'mol qilsangiz bor-ku, og'zingizda mazasi qoladi. Men ham o'zi oliy toifali oshpazman. Nega? Nega? Gapni olasiz. Nega? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana meni shogirdim. İbrahimbek. Şef. Şefim. Bitti koyuyor. Şimdi ne bu kadar geldim. Aha. Şimdi ne tutup da. İbrahim hazır bir dakika. Ejderhan. Qassob ekanlar, yo'q aka. Ye bu oliy toifali oshpaz. Har bir oshpaz bilib qo'ying. Go'shtni chamalab, go'shtni taqsimlashni bilishi kerak. Eng asosiysi, Ibrohim meni shogirdim. Uni qo'lidagi voy, bilasizmi, bu taomlarni mazza qilib butun respublikamizdan mijozlar keladi. Ey muhim, meni shogirdim, meni, meni. Ibrohimning qo'llaridan ovqat yeymizmi bugunda? Nima ovqat yeyingiz kelyapti? Nima so'ydingiz? Quyonmi? Qo'chqor. Qo'chqor. Qo'chqor bo'lsin. To'yxonaga kirgan joydan olib chiqdim deydilar. Qo'chqorni qandayini so'yganingizni ham ayting. Unisini yeganda biladi. Bo'ldi. Unda bugun qo'chqor yeymiz. Siz qo'chqorni tayyorlab turing, bizni tomoshabinlarimiz bilan salomlashib olishimiz kerak. Xo'p. Qo'chqor tayyor. Nechiga harakat qilyapti? Hozir 5 daqiqada boraman. Boyagi barra-barra joylaridan, qovurg'a taraflaridan tayyorlab marinovat qilib turing. Hozir yugurib yetib boraman. Sekin bosaman. Barakalla, barakalla. Men sizni ustoz ekanligimga ishonmayotgan insonlar bor. Kutib qolishdi. Ha, bo'ldi, yetib boraman. Qolishdi. Assalomu alaykum, azizlarimiz, tomoshabinlarimiz, yoshlar ko'pni. İntizorlik bilan kutayotgan, qalbi qaynoq, shirin-shirin ovqatlar tayyorlayman deb tayyorlanib turgan qadirdonlarimiz. Bildim. Salomlashib oldingizmi? Men salomlashdim, sizchi salom bering. Ha. Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Yoshlar futning navbatdagi soni yana xonadoningiz mehmoni. Ko'rsatuvni boshidan xafa bo'lmaysizlar. Azizaxon bilan birozgina gap talashib qoldik. Men oliy toifali oshpazman desam, Azizaxon umuman ishonmayaptilar. Hattoki shogirdlarim ham borligiga ishonmayapsiz. Yo, to'xting. Siz nima taom yeyishni kelayotganini aytmaysiz. Mengami? Mana qo'y so'yibdilar. Shu qo'y go'shtidan nimadir original, to'yimli, tez pishadigan, yumshoqqina qilib pishirib beringlar shogirdingiz bilan. Unday bo'lsa, aziz tomoshabinlar guvohida. Aziz tomoshabinlar guvohida aytamanki, men sizga Yevropacha qozon kavob qilib beraman o'zimizning yo'nalishda. Qarang. Bo'ldi. Siz qilasizmi yoki shogirdingizmi qo'shtirnoq ichidagi menga farqi yo'q. Shirin taom yesam menga kifoya. Ish qilib sharmanda qilmasin o'zi. Xo'p, men bo'ldi. Siz aytdingiz, biz tayyormiz. Niqoblarni kiyib, oldimizga fartuklarni taqib, sizni olovli shoumizga ham taklif etamiz. Ko'ramiz olovli shouni. Birgalikda bizdan uzoqlashmang. Ha, bizdan uzoqlashmang. Azizaxon sinim. Labbe. Men aytganimdek-ku, mana hozir biz bir ajoyib taomni pishirib beramiz sizga. Og'zingizni solganingizda u taom albatta erkin. Xo'p, siz pishirasizmi yo siz pishirasizmi? Ochig'ini aytganda, aniqlik kiritib olamiz. Aniqlik kiritadigan bo'lsak, men shogird chiqarganman Ibrohim shogirdni. Ibrohimni nima kerak bo'ladi ekan? Ibrohim. Endi ustoz Mahmudda bizaga asosiy masala bu yerda qo'y go'shi. Qo'y go'shi? Piyoz. Piyoz. Albatta, taomimizni jizillatishga yo. Yo'q, kerak. Anvar aka, nega o'zingiz aytmayapsiz bu masalliqlarni? Chunki men butun fikr energiyani mana Ibrohimga o'tkazganman. Mana ishonmasangiz qarang yana. Endi mana opa, biz bitta narsa bo'ldi. Ustozdan o'tmagan shogird shogirdmas. Baribir. Ustoz yo'nalishlari biz olib ketganmiz qolgan. Yashang. Barmoqni uchidan bir qilsanglar, menimcha ana bistri zaryadka ham. Mana zaryadka. Zaryadka ham shu yerda. Xo'p, Ibrohim, pomidor ham kerak bo'larmidi? Pomidor ham sovuramiz, ustoz. Aytganingizdek qilib, oxirida xohlasangiz ozgina maza berishga soya qo'shib yuborsa bor, ovqatimiz vayshi yayraveradi. Hozir sizlar suhbat qilib turinglar, men masalani olib kelaman. Xo'p.
bu narsani u sharoitida tayyorlasak bo'ladi. Anvar aka, o'zi rostdan sizga bu narsa o'rgatgan bilan. Hatto kechga katta ketyaptilar. Xuddi bir 20 ta shogird. Ma'natda siz oldin ovqatni ko'ringda. Keyin siz bilan oxirida gaplashamiz, mazasini ko'rib o'tganingizda. Yonlarni olishlarini. Qani? Men balki o'z yoqasi o'tkazib bor yoqangizga o'xshaganing. Keling. Qo'rqaman. Bittadi. Profession de foi. Marhamat, bosh. Yes. Endi o'chib turaylik buni ovozidan. Bizni tomosha o'chdimi ana? O'chdi, o'chdi, o'chdi. Bo'ldi, bo'ldi. Portlaymiz, xavotir olmang. Faqat mening ehtiyot qiling. Soya. Chili pomidorlari. Hali bu hammasi emas, to'xtab turasizlar. Aha, anaqa. Shu darajada puvurliklarda. Aka, bu chili pomidorimidi yo cherry pomidorimidi? Bitta harf o'zgarib qolsa hech nima qilmaydi. Menga qarang, ustozga yarashaveradi. Chilida o'stirilgan cherry pomidori bo'lsa kerak. Cherry pomidorlari demoqchi edim, qani bir sizni sinab ko'rmoqchi bo'ldim-da, Izzaxon nima der ekansiz deb. Demak, bu Ruchi. Oyo to'xtang. Azizxon, diqqat bilan eshitsangiz, Ibrohim bu qanday go'shtligini sizga aniq ravo aytdi. Bu yangi uylangan qo'chqori go'shti bu. Ha, shunaqami? Faqatgina uni boylab boqilgan bu. Ha. Shunaqami? Tovaga tushmasdan pishib qoladi-da bu hozir. Marinadlangan. Marinadlangan, tayyor. Endi marinadini yozib olishni tomoshabinlarimizga aytib beramiz. Xo'p. Anvar aka, eting. Xo'p. Aziz tomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, likopchamizga qo'y go'shtini terib qo'yganmiz. Marinadasini aytadigan bo'lsak, juda ham oddiy. Yo'q. Yo'q. Tabga ko'ra tuz zira. Tabga ko'ra tuz va ziravorlar. Ozgina piyoz solamiz. Ozgina piyozni mijiqlab solib va maydalangan pomidor bilan aralashma qilib, mana shunday ajoyib marinadni hosil qilamiz. Bu yoqni esa Ibrohim o'zlari biz qilib beradilar, biz esa mazza qilib qanday biz bo'layotganini tomosha qilamiz. Ibrohim, siz eslardan chiqib qolmadimi marinad haqida? Yo'q, yo'q. Ustozniki baribir to'g'ri. Necha soat turish kerak bu o'z marinadida Anvar aka? Taxminan 4 soat turish kerak. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ertalab uydan chiqishdan oldin qilib qo'yamiz. Ha. Ishdan qaytgandan keyin esa bu marinadlangan go'shtimizni jizbiz tashlaymiz. Hozir qovursa pishmaydi bu. Jizbiz qovurish kerak. Aziza, xolasangiz go'shtni qay tomonligini ham Ibrohimdan so'rang. So'rang, qattiqligini aytib beradi. Ibrohim aytib beradi. O'ng qovurg'am, chap qovurg'ami? Bumi? Ha. Chap qovurg'a. Ha. Chap qovurg'a, chap qovurg'a, ahamiyat bering. Chap qovurg'a. Ha, yurak tomon ekanda. Ha. Ha, yurakka yaqin-da bu. Bo'ldi, yurakka yaqin ovqatimizni qilishni boshlaymiz faqat. Bu shovqin uchun tomoshabinlarimizdan uzr so'raymiz. Faqat undan oldin ozgina menga yozib qo'yarsa, men o'zim o'ylab topdim. Ustoz buni aytgan ilmlaringizdan o'zim bilim qilib, ozgina menga yozib pishirib olsa bo'ladi. Diqqat qilamiz. Ibrohim yangilik kirg'azibdilar. Men oldin bu usulda qilmaganman. Mana biz oddiy usulda qilmoqchi edik. Ibrohim ustoz hozir birinchi bo'lib bu go'shtni to'g'ridan-to'g'ri baland bosimdagi olovda emas, balkim mangalda birozgina jizbiz qila olaylik dedi. Ko'ramiz, ko'ramiz shogirdning gapi. Isi o'zgaradi. Shogirdning gapi gap. Isi o'zgaradi, mazasi o'zgaradi. Ketdik. Lekin bu ovqatni uy sharoitida ham bemalol faqat qozonni o'zi tayyorlasa bo'ladi. Ustoz, shu sizning yo'nalishingizda ko'rsatib beramiz uni. Bo'ldi. Qayerga? Endi mangalga. Marhamat.
تشو وای بونه بونه چرایی نقره بو خاله چلی ارم خوری نیم از تاقا شمیلن این ده ایمراخم جاو شرمنده کمسته من سیزگی سیانگا خالتی بو ایشی باشده کمه نسید من اونو من بونده تاملن پیرشده بلیمی من لیکن آل دیزده دلده بود دونه من Motivatsiya berib turasiz bu. Bunga motivatsiya ham beraman, qo'llab-quvvatlab ham turaman. Bo'l, ketdim uni. Boshli. Ishqilib sharmandaman, sir. Aysan oldim bari qol. Albaraka? Au, nabiy. Qayerga yo'l bo'lib qoldingiz? Biz shu yerdamiz, shogirdan xabar olgani kirib ketgan edim. Mana uni chanchoy damlab ichib چیم همین تو کوریان آلدم بو حال پیش میگنه بو یه دیگه گپیو خلی خاله سیز منده منده یالو منده یقب برون انا قصیز که منی پوشده خوش دامه دامه کمز منه حاضر چل قورلگن گوشلرنه اینده بیرگه ساله یا که بلند باسم دیگه آلو ده پیشرشن دامه از پیشرمیسیز ما؟ یا من shogirdimga ishongan holda ustoz avaraqi meylur nima qilasiz nima qilasiz qo'llarimni bu qo'llar hali bilasizmi qanday ishlarni bajarish mumkin men bu yerga kelayotganda Ibrohim bu oshxonani bosh oshpazi deb eshitgandim-da uni ustozini so'ramayapsiz-da bosh oshpazni bosh oshpazsiz to'g'rimi ha bosh oshpazni ustozi men bo'laman o'shaning uchun ustozdan o'tmagan shogird emas marhamat Ibrohim Xo'sh, aziz tomoshabinlar, mana e'tiboringiz markazida Ibrohimjon sehrli olovlarni yoqadilar, baland bosimdagi olovlarni yoqadilar. Ovozini qarang. Ovozni eshiting, ovozini. Bu albatta baland olovda qo'rilish kerak, Ibrohim. Ochig'ini aytganda shart emas. Lekin biz endi restoranimizda iloji boricha mehmonlarimizga tez va sifatli xizmat ko'rsatish uchun uni baland olovda qilamiz. Yo qo'yamizmi? Bo'ladimi? Suv ichib bilasizmi qancha bu yoni? Bo'pti, bering o'zim qo'yaman. Hammasi nima? Ibrohim aka, bu tutab ketyapti, shunaqa bo'lish kerak. Tutash kerak, yonish kerak bu, ustoz, yonish kerak. Bo'l. Yondiramiz. Qoyil. Sizlar yondirib yubordingiz? Men yondirmadim. Azam, ey, yani yoqib yubordingiz-ku. Bu bekta mamma oshpaz siz mi oshpaz? Biz oshpazlarmiz. Quyishni bilmasangiz nima qilasiz? Aralashib. Voy mayli, men bir chekkada choyimni ichib tura qolay, ovqat. Bo'pti, qoching. Tad bo'lasiz. Mamma shunaqa bo'lish kerakmi-da? Ha. Opa-jon ko'ramiz mabodo. Aziz tomoshabinlar, mana ko'rtirganingizdek, yoni biz yondirib o'chirib ham oldik. Ana endi mana bu piyozlarni qizib yongan yog'ga solishimiz kerak. Reja bo'yicha qilinadi hammasi, reja bo'yicha. Yoni ham ana bo'lchab solgansizlar. Ayzohon yondirsin deb, ozgina ko'proq solganimda yonmasdi. Ayzohon ahamiyat bering va mana bu bizning maxsus idishimizning orasidan ham olovchalar sakrab chiqyapti. Ko'ryapsizmi? Pomidor. Shunda daladan uzib kelganday sovuramiz chilini. Cherry pomidorlarni butunligicha solamiz. Albatta, yuvish yuzdan chiqmasin. Anvar aka, yuvilganmidi o'zi pomidorlaringiz? Ey, bu masan dasturxonga tortib bo'ladimi buni, Azizaxon? Qizarganmidi? Oyel, Ibrohim. Qo'llab quvvatlaganingiz uchun katta rahmat. Qo'yib qo'ydim. Xo'sh, beras mana shu joyga qo'nchur qo'yish mumkin bemalol. Endi navbat nimaga? Bo'ldimi go'shtmi? Piyozni qizartirib olishimiz kerak. Shundaymi Ibrohim? Birozgina. Ma'lum. To'y ochdi. Yaltirab turadi-yu. Tilla rangi kirgazib olishimiz kerak. Ochig'ini aytaman. Yo'q, rahmat. Azizaxon bilasizmi? Oshpazlarni oshpazi ham bo'lish oson emas-da. Har qaysi oshpaz ham mana shu tovoqdagi piyoz bilan pomidorni mana shunday qilib aylantira olmaydi. Endi bitta o'zingiz ko'rsatib bering. Qanaqa aylantirish kerakligini. Endi bir kishi boshladimi? Bir kishi yakuniga yetkazish kerak. Mana soyani solishimiz kerak bo'ladi. Ana, kutib bo'lamiz. Ana. Shogirdlar yondirib olgan hamma yoni.
Ya kork, kork men, kork men. Bu şu, bana şu yosunda bana kore yapsın mı? Hani acayip göçlerimizi yine saldık. Bana şu yosunda bol iş gereği ver şahsı. Rahim. Yok. Ya kafengiz var mı? Yok. Yok mu? Yok. Menge, şu an o kat kılıçını bırakırken o kekere gidiyor ha? Ben gittim, ben o powerluydu, aşpazlıydı açıklamaydım. Keyingi safargi ko'rsatuvlarda men bundan da ajoyib bo'lgan taomni qildirib berishim mumkin. Qilib bering, Anvar aka. Yo'q, qildirib beraman, qildirib beraman. Bu olovdan qo'rqmang. Olov bu taomga qoni foyda. Ko'ram Ibrohimjon. Endi olov bo'lmasa taom bo'lmaydi. Yashang, yashang. Keling, menga bering. Oh, buni kidir. Piyazlarımız suya solganımızda kısabıge açık hoşnu piyazıge kuşak kaldı. Yani siz bunu hazır bu ilişte kovurulgen halatını kurtarırsınız. Hani bunu bezek verip bezekler bilen sizin itibarınızı havalı etkenimizde umumdan başka fikir gebanasınız. Yüce Anvarak'a siz bizde bir şey mi bilesin mi? Ben hemen şagırttım, şagırttım. Ben... Ustaz tayyak koyan iyiydiler bayi. İçkerde kapı getirdi. He he. Yugur kırapçıkan oldu. Evet, gördünüz mü? Görüyorsun mu bunu, görüyorsun mu? Hayır, hayır. Beni yegin tırttı bu boş. Ay, iyi geldi. Şimdi Azizhan Pırnaz'ın ahmet vereyim. Boş bölge suyuyla acıralmayan hazır. Ama aleyküm siz bunu böleklerge böle ağzınızge salsanız, boş böleklerinin barçası hamması ne kıladı? Erip getirdi ağzınızda. Aylantırıp göreyim işte. Hemen. Tavada. Yo, tavada aylantiradigan holatdan o'tib bo'ldi. Agarda biz hozir tavada aylantiradigan bo'lsak, birozgina tegiga olib qolishi mumkin. Shuning uchun mana shu narsalarni barchasini mana ko'rib turibsiz. Hattoki mana jizbizlari ham o'z joyida me'yorda bo'ldi. Aziz tomoshabinlar, ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, shogirdimiz hozir likopchalarni olib ketgani ketdilar. Biz ungacha bu ishni davom ettirib turamiz. Anvar aka. Labi. Shogirdingiz zotini esla olasizmi? Ibrohim. Aniqmi? Aniq. Ibrohimmi? Nima? Islom. Nega menga Ibrohim deb bosh maylatdi, siz aytanlar? Aniq shogirdingiz Anvar aka? Aniq shogirdim. Islom, ha? Uni yoshligida Islom deb chaqirishardi, katta bo'lgandan keyin Ibrohim deyishga o'tishgan. Shunday bo'lishi ham mumkinmi? Bir insonda 3-ta 4-ta ism ham bo'lishi mumkin, Azizaxon. Mana sizni Azizaxon deyishadi. Yoshligingizda aziz ichka deyishgan, to'g'rimi? Katta bo'lib Azizaxon deyishyapti endi. Yana qanday ismlarni eshitishni xohlaysiz? Ibrohimni katta farqi yoshligida ham, katta bo'lganda ham Ibrohim deyishgan edi lekin. Ya yoshligida Islom ham deyishligi mumkin. Yoki Ibod deyishligi ham mumkin. Bu ayollarga qayrosa. Qandaydir yo'llar bilan erkak kishini sinab ko'rishmoqchi bo'lishadi. İbrahim'le, İbrahim'le ismi rastlanır. Yo, İbrahim'le ismi gene benden sonra şey yaptı. Bu ne kadar çalgışılır böyle degen bolsa, ben başımını açtım yuvarışlıyım mümkün. Kıyafken dersemle hadi ismini çıkarıp koyma, lan be. Ha, bollu bollu. Bu soyer işletemiz mi yani? Ha, işletemiz. Birazdan ki işletemiz, degen işletemiz. Ustaz, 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 mene. Endi Ibrohim, men bu savolni berishimdan maqsad Anvar akam siz haqingizda qanchalik ma'lumotlarga ega ekanligini sinab ko'rmoqchi edim. Endi ustoz ko'p shogird chiqarganlar baribir. Ha. Ko'p shogird. O'shaning uchun eslab qolishlari bor, eslab qolmasliklari bor. Sekinroq qarang. O'zimni fe'lim bunda ham. Ko'rdingizmi? Ne karın? Limon bilan yaxshi ko'rasizmi, limonsizmi? Limon bilan. Limon bilan bo'lsinmi? Shu joyda bo'lsinmi? Yo'q. Ha. Bilmadim, qatta bo'lish kerak. Joyda bo'lish kerak. Bo'pti, bittasini limon bilan qilib beraman, ikkitasini limon siz. Ana. Limonni qo'yish maqsadini bilasizmi? Nimaga limon qo'yiladi? Azizaxon. Ba'zi bir sho'rvalar bilan, ba'zi bir go'shtlar bilan limon soki,
mazasiga juda ham yaxshi ta'sir qiladi hamda oshqozonimizni hazm qilishga yordam beradi. Shu bo'yicha. Siz umuman noto'g'ri gapirmaysiz. To'pa to'g'ri gapirasiz. Ayzaxon noto'g'ri gapiradi. Ha. Savolingizga yigitlar. Ha. Ha. Ustoz, xulas ketdingizmi? Biz ham yordamga o'tamiz hozir bir necha soniyalardagi. Ibrohim, buni bu piyozlardan ham foydalansa bo'ladimi yo'q bu piyoz hozir kuygan so'ymaydi. Yo'q, bu kuymagan. Bu soyada qoraygan. Qoraygan. Buni alohida likopchaga solib bezak sifatidan taqdim etsa bo'ladi. Piyoz ani ochda yo'q qoladi-yu, keyin shu vaqtdan yo'q bo'lib qolsin qaytang. Chunki piyoz bu yerda faqat maza berish uchun kerak. Ha, hamma deysizlar. Piyoz bu yerda eng asosiy rolni o'ynaydi. Maza beradi. Maza. Xo'sh. Endi bor mehmonlarimizdan xabar olib qo'yaylik-chi. Ha, mehmon o'zini xafa qilishmaydi. O'zini tatib ko'rish kerak, Ibrohimjon. Bo'l, bo'l, bo'l. Yuring, ustoz qani ketdi. Ovqat bo'lsa-da, choy bo'lmasa. Ovqat bo'lsa-yu non bo'lmasa, ovqat bo'lsa-yu shaham bo'lmasa, ovqat bo'lsa-yu gullar bo'lmasa, qanday bo'lardi? Ustoz mana chimirgatgan choy bor-u, yengani sirini. Bot, o'shani ko'taraman. O'zim qo'yayim choyni? Men keldim. Mayli, endi siz ovora qilmaylik shu yerda. Ustozga. Kattalardan boshlaydi-ku, o'zbekchilik. Choyingiz o'zbekcha emas ekan-da? Shuning uchun. Azizaxon. Azizaxon, siz bu choyni rangiga, ichiga solingan nozik ne'matlarga ahamiyat bergaysiz. Bu yerda bizni juda ham qo'llab-quvvatlovchi mevalar jamlangan. Mevalardan olma, xo'p, o'simliklardan yalpiz hamda sitrus mevalardan apelsinni olganmiz. Tatib ko'ring. Eng asosiysi bu yerda katta rolni shakar ham o'ynaydi. Ozgina asal ham solamiz. Hamga qarab asal, shakar solamiz. Biz pichir-pichir qilmayapmiz. Bu yerda biz choy zo'r Ibrohim. Bir-birimizga yordam beryapmiz. Ovqat sovib qoladi. Ha. Oling, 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 boshla. Men sizga yordam bersam. Xo'p. Marhamat. Xo'p. Bu yerda mana bu qovurilgan pomidorchalarni ham xohlasangiz, qovurilmagan pomidorchalarni ham xohlasangiz, limonlarni ham olishingiz. Olinglar, olinglar, oldinglar. Qandaydir ko'ringchi. Xo'p, hamma menga qarab o'tirsa qanday ovqat yeyman? O'zinglar ham olinglar. Siz tatib ko'ring bir. Kech o'xti. To'xtab turing, shu mazza sabr qiling. Tamam. Diqqat. Diqqat. To'xtab turing. Shuna qarang-da. Shu shuyapti. Ko'rib qoldim. Bu boy so'ragan limonligi. Limonligi. Ustozlar, qola qoling. Mana, almashtiramiz. Almashtiramiz. Bunisiga zahar solinganmi deyman? Yo'q, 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 asla, asla zahari zahar kesadi. Bilasiz. Xo'sh. Yomonga o'lim yo'q. To'g'ri. Diqqat qilamiz, azizlar. Bu yerda biz hozir Azizaxonni go'sht kesayotganlarini ko'ryapmiz va tatib ko'rsanmi? Nazorat qiladi. Qo'y. Nega sizlar tatib ko'rmaysiz? Birinchi siz tatib ko'ring. Bismillah. Ishtami bo'lmaydigan umidda men hammasi joyida bo'lishi kerak o'zi. Ayo, o'zi yo'qmi biz aytamiz. Go'sht yaxshi pishgan. Orasi qizarib, pishmay qolmagan joyi yo'q. Voy, tomoshabinlarimizga ko'rsatmoqchi edim. Mana. Ko'ring. Orasi qizarib, pishmay qolmagan joyi yo'q. Mazasida ko'mirni mazasi bor. U bor yo'q maza uchun qilib oldingiz, lekin qozonda ham qovursa bo'ladi menimcha. Qozon o'zi ham sev bo'ladi. Bu o'zi ovqat ichidan ustoz nima degani? Ovqatning nomi nima? Ovqatning nomi qovurilgan qo'y go'shti. Buni o'zbekcha varianti ham bor. Azgina yoniga katishi qo'yib yuborsa, qozon kabob bo'ladi. Avropacha qozon kabob. Avropacha qozonqon bo'ladi, ko'rdingizmi? Meni shogirdlarim qanchalik kuchliki, kerak bo'lsa Avropadan mana shu yerga kelib taomlanib ketishadi. Tushunarli, tushunarli. Anvar aka, yaray. Yeb, yeb. Ha, yeb, yebmi? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bizga ajratilgan vaqt tugab qolyapti. Shuning uchun bizga ajratilgan vaqt har doim mana shu yerga kelganda negadir tugashni boshlaydi. Ammo lekin biz tomoshabinlarimizga xonadonlaringizda ham mana shunday ajoyib taomlarni tayyorlab,
uydagi insonlarni xursand qilsangiz, biz bundan xursand bo'lamiz. Agarda bizni ko'ra olmagan insonlar bo'lsa, bizni qaysi ijtimoiy tarmoqda ko'rishlari mumkin? Bizni YouTube orqali Yoshlar Food yoki Yoshlar TV deb qidiruv tugmasini bossalar, ko'rishlari mumkin bo'ladi. Sizlarga sog'lik, xotirjamlik va ishlaringizga omad tilaymiz. Ibrohim, siz nimadir tilaysizmi? Men nimayam dirdim. Shu bizani ko'rayotgan tomoshabinlarimiz shuni haqiqatlar bilan oila a'zolarini xursand qilib yurishsa, bu o'zi aynan erkaklar va vaqtda. Erkaklar tayyorlasa, vaqti juda ham zo'r bo'ladi. Deyam. Tomoshabinlarimiz bir xil taom qilish joningizga tegdimi? Unda bizni ko'rsatuvimizni kuzating. Biz doim sizga o'zgacha bo'lgan noodatiy taomlarni tayyorlashga yordam beramiz azizlar. Va Yalpiz restorani ma'muriyati hamda Ibrohim Olov agonga rahmat deymiz. Ustozigacha. Ustoziga ham rahmat. Tashakkurlar. Tashakkurlar. Eng asosiysi mana shu taomni oila a'zolaringiz bilan birgalikda qilsangiz, oila a'zolaringiz Ibrohim aytib o'tganlaridek mazza qilib bahra olishadi. Bizdan uzoqlashmang. Yoshlar Food har doim sizning xonadoningizga yangi taomlarni taqdim etishni davom etadi. Ha, aytgancha, ovqat yeyotganda qo'lqopni yechsa ham bo'ladi Anvar aka. Keyingi ko'rsatuvimizda uchrashguncha xayr sog' salomat bo'ling. Yeching qo'lqopingizni, nima bo'ldi? Oxirigacha ushlab turasan, ushlab turibman.